Assalomu alaykum, Oshxona Arya kanaliga xush kelibsizlar. Bugun biz sizlar bilan noodatiy usulda yumshoq chiqadigan pishiriq tayyorlaymiz. Kerakli mahsulotlarni ekranda ko'rishingiz mumkin. Birinchi bo'lib kattaroq idishga un, kakao, razrixlitel, soda va vanil shakar solib, hammasini elakdan o'tkazib olamiz. Endi venchikda yaxshilab aralashtirib olamiz. Keyin shakar solib, yaxshilab yana aralashtirib olamiz. Endi sut, o'simlik yog'i va limon so'ki qo'yib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Mana biskvit uchun massamiz shunaqa suyuqlikda bo'lishi kerak. Endi formamizni yaxshilab yog'lab, massamizni ichiga quyib olamiz. Formamizni ustini folga qog'oz bilan yopib, suvi qaynab turgan mantiqozqonga qo'yib, o'rtacha olovda 1 soat davomida pishirib olamiz. Mana yumshoq biskvitimiz tayyor bo'ldi. Endi krem tayyorlab olamiz. Idishimizga slivkini quyib, saharni pudra ustidan sepib, mikser orqali krem holiga keltirib olamiz. Men slivkini 36% ligini ishlatdim. Endi biskvitimizning ustiga tayyorlagan kremimizni surib olamiz. Ustini tabga ko'ra bezatsanglar bo'ladi. Men shokoladni qirg'ichdan o'tkazib sepdim. Mana yumshoq va mazali pishirig'imiz tayyor bo'ldi. Endi dasturxonga tortsak ham bo'ladi. Agar videomiz yoqqan bo'lsa, like bosishni, kanalimizga obuna bo'lishni va do'stlaringiz bilan bo'lishni unutmang. Yoqimli ishtaha. Assalomu alaykum, Oshxona Arya kanaliga xush kelibsizlar. Bugun biz sizlar bilan shokoladni tvorojniy pirogini birgalikda tayyorlaymiz. Pirogimizni xamiri uchun 300 gram un, 60 gram kakao, bitta kichkina qoshiqda razrixlitel, 100 gram shakar yoki shakar pudrasi, 180 gram sariyog' kerak bo'ladi. Birinchi bo'lib unimizni kakao bilan elakdan yaxshilab o'tkazib olamiz. Elakdan o'tkazib bo'lganimizdan keyin razrixlitel qo'shib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Keyin shakar yoki shakar pudrasi qo'shamiz. Men bu yerda shakar pudrasini ishlatdim. Bo'laklarga bo'lingan sariyog'imizni qo'shamiz. Sariyog' solganimizdan keyin xamir qilmasdan qo'limiz bilan yaxshilab aralashtirib, qumoqcha shakliga keltirib olamiz. Videoda ko'rsatilgandek. Tvorogli nachinkamizni tayyorlaymiz. Tvorogli nachinkamiz uchun 550 gram tvorog, 2 dona tuxum, 150 gram shakar kerak bo'ladi. Tvorogimizga shakar va tuxumni solib, yaxshilab aralashtirib, blender orqali bitta massa bo'lguncha yaxshilab aralashtiramiz.
Pirog pishiradigan qolpimizga yopishib ketmasligi uchun sariyog' surkab olamiz. Endi unli kroshkamizni qolpimizga solib, tekislab chiqamiz. Endi tvorogli massamizdan ozginasini solib, tekislab chiqamiz. Xuddi shu tariqa masalliqlarimizni qavat-qavat qilib solib chiqamiz. Pirogimizni tayyorlab oldik. Endi qizib turgan duxovkaga 180 gradusda 40-45 minutda pishirib olamiz. Pirogimiz pishgandan keyin xona temperaturasida 1-2 soatga sovutishga olib qo'yamiz. Undan keyin xolodilnikka 1-2 soatga qo'yamiz. Tvorogli pirogimiz tayyor. Yoqimli ishtaha.